Bana şu bütün Orta Çırçık tuman aklını çin yürekten samimi mübarekbat edip hammani bana şu 2024 yılda yurtimizni tinchligi ravnaqi uchun mehnat qilayotgan ziyoli otaxonlarimizni, duogo'y onalarimizni, barcha davlat xizmatchilari nomidan O'rta Chirchiq tumanida istiqomat qilayotgan 133 ming aholisini chin yurakdan samimiy muborakbod etib, barchani mana bugungi tadbirimizni ochiq deb e'lon etishga ruxsat bergaysizlar. Masalamiz shundan iboratki, hammalarni xabaringiz bor, muhtaram prezidentimiz tomonlaridan 5 qavatli uylar subsidiya asosida mana shu O'rta Chirchiq tumanida istiqomat qilayotgan ko'p oilali bo'lgan oilalarga, davlatga xizmat qilayotgan doimiy ish o'rniga ega bo'lgan fuqarolarimiz ajratilishi belgilanganligi. Mana hozir bahor kirib keldi. Hammada imkoniyat bor, sharoit bor, xonadonida mehnat qilish belgilandi. Bundan tashqari 33 million so'mgacha beriladigan chorva yo'nalishidagi kreditlarimizni naqd pul ko'rinishida beriladi. Bu nima degani? Har bir oila, har bir xonadon o'zini ijtimoiy ahvolini bugun yaxshilashga imkoniyat yaratib berilmoqda. Endi fursatdan foydalanib, barcha mana shu davrada turgan, bugun tadbirda ishtirok etayotgan fuqarolarimiz, ziyolilarimiz, mehnatkash O'rta Chirchiq xalqiga murojaat qilib aytamanki, imkoniyatdan foydalanib, havodan foydalanib, xonadonimizni obod qilaylik. Yashil makon loyihasida faol ishtirok etaylik. Har bir xonadonda, har bitta xonadonda nechta odam yashaydigan bo'lsa, bittadan ko'cha tekadigan bo'lsa ham, o'zimizni mehnatimiz bilan, kichik bo'lgan mehnatimiz bilan tabiatimizni asraymiz. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. Bugungi konsert tadbirimiz sizlar uchun o'ylaymanki chiroyli o'tkazamiz deb o'ylayman. Tadbirdan keyin oshga marhamat hamma. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayram muborak bo'lsin.